Assalomu alaykum, Sanjirbek uskanalarining hurmatli obunachilari. Mana bugun haftaning payshanba kuni 5-may biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Lelin Jalil mahallasidamiz. Ya'niki Hasanboy, Husanboy, Azon Chukalamiz xonadonlarga mana Surxondaryodan qo'zi qo'chqonlar. Ena qo'yam bormi? Bir dona ena qo'yimiz bor ekan. Zakatga keldimi? Shular haqida sevimga qilib beramiz. Albatta videolarimizda kamchilik xatolar bo'lsa uzr so'raymiz. Videolarimizga qo'sh like yoki dislike bosib o'z fikrlaringizni kommentariyada qoldirishlaring mumkin. Mabodo shu videoni ko'rayotgan mehmonlar bo'lsa, ekraningiz o'ng tomonida pastki tarafida qizil podpisatsiya tugmachasi bor. O'shani bir marta bosib qo'ysangiz, siz bizga obuna bo'lasiz. Har kuni yangi-yangi kirayotgan videolarni bo'lishlardan bu ko'rishga muyassar bo'lsa, hurmatli obunachilar. Bizning Telegram kanalimiz bor, Sanjirbek uz deb nomlangan. Afishaga silkasini qoldiramiz. O'tib obuna bo'lib qo'ysanglar, shu ukalarimizning xonadonlar lokatsiyasini tashlab qo'yamiz. Sanjirbek lokatsiyasi kerak edi. Tashlab qo'ying o'zingiz deyapti. Telegram kanaliga qo'yib qo'yamiz. Xudo xolasa, bo'lmasam Sanjirbek uz deb yozsanglar chiqadi. Shunda aka bizdan yiroqlashmang, qo'ldan kelgancha, boricha hammasini yoritib beramiz. Hasanboy nech bosh betdi hozir? 90 bosh. 90 bosh, ertalab klientlar olib ketdi. Ertalab klientlar qolgani 90 bosh. Budingiz nechta edi? 5. Budingiz 2 bosh edi. Qolgani mana xudo xolasa, kelinaveradi. Hurmatli obunachilar, SMK'mizdan boshlab oldik. Endi xudo xolasa qo'ldan kelgancha, nima deydi? Narxlarni yotamiz. Necha oylikdan bu? Bular. 2 oylikdan 4 oylikgacha bo'lgan. Qo'zi, qo'chqor sog'liqlarimiz. Nechta sog'lig'i bor buning ichida? Hasanboy? Yo, 15 ta yo 14 tagi. Yo, 15 ta yo 14 ta. Xullas, sanasak chiqadi. Ha, chiqadi. 15 ta. Keyin egizagi ham bor ekan buning ichida. Egizchilar ham bormi? Ha. Egizchilar o'tgan safarga o'xshab buniga bog'lab qo'ydilar, o'zingizni tanishlarmi? Yo'q, tanimiz uni. Ajratib beramiz aka. Egizchilar so'raganlarga, xudo xolasa, tanishib o'tgan safar bo'yniga ip bog'lab kelishdi, qizil iplar o'shandan. Ko'p kelibdi o'tgan safarmi? Ko'p kelgan. Bu safarchi ajratib keldi aka. Tushunarli. O'tgan safar o'sha 2 kunda tugadi qo'ylari? Yo'q, o'sha kun tugagan aka. O'sha kun tugagan, kelgan kuni. Bugun ham mana 5-may shoshilamiz, iloji boricha tugab ketyapti qo'zlar. Ko'proq zakaz qilsanglar, yana ko'proq olib kelishga harakat qilamiz. Endi sekin-sekin qo'ylar soni ham oshyapti, nasib bo'lsa. Xohlasa. Endi pulda nima gap endi pulda? Bitta birinchi tanlab olishga ayting. Tanlab olishga bir 10 ta, 5 ta olaman deganga yoki 20 ta. Tanlab olaman deganga aka 14, 14 yarimligi bor aka ichida. Aha. 1 million 300 mingligi bor. 14 yarim emas, 14 ding. Yarimini olib tashlayveraylik. 13 yarim ham duraman aka. E, maladis, 5 ta oling. O'shanchi sizlar ozoncha, o'shanchi yaxshi hurmat qilaman. Gap yo'q. 13 yarimdan tanlab olishga? Tanlab olaveradi aka. Maladis, maladis. Gap yo'q lekin. Endichi, qanaqa qilsachi? Aka, optim olaman deging. Olmaydigan bo'lsa, 12 yarimdan deymiz. Yana yarimni qo'shadi. Yarimni qo'shmang. 12 yarimdan o'tib beramiz aka. Xudo xolasa, ha? Xudo xolasa, 12 yarimdan o'tib beriladi. Endi yana bonus bormi yo'qmi? Bonus bor, o'tgan safarga o'xshab. Birinchi olib kelganinglarda Angrenlik akamiz oldi, 20 ta o'ganga yangi yo'l akamiz 20 ta oldi, bitta qo'shildi. Men kim meni ko'zim yonida Farg'onalik akaga bitta qo'shib berdinglarda. Gap yo'qlik. Men o'zim yonimda ham 20 ta oldi, bitta qo'shib berdinglar. Xohlaganini tanlab oladi aka. Tanlab oladi. Demak, 20 ta oladigan bo'lsa, bu yoqqa chiqaringlar yo'lga. 20 ta olsangiz, misol uchun kelasiz, bitta bonus bor deyapti. Bunaqasi bo'lmagan. Yana ko'ryapsizlar. Qo'zilar. Hozir sekin-sekin bitta-bitta ushaymiz, boshqa qilamiz, ko'rsatamiz simjunlarini. Mana ular qarang. Mashalloh, qo'zilariga. Mana bo'ynida ipi bor, menimcha egiz shekilligi. Kashtanlardan kelibdi mana. Bitta kech qoldim. Kechasi o'zim hozir ishdan kelyapman, Farg'onadan. Kechasi smenda o'tirganman. O'shaning uchun kelib tushishini ololmay qoldik. Bir soatcha. Bir soat, bir yarim soat kech qoldim-a? Bir soat, bir yarim soatcha kech qoldim. Endi keyingi safarlar xudo xolasa kech qolmaslikka harakat qilamiz. Qashaqa ketaveramiz, Hasanboy, borib sekin qaytaveramiz. Yurishlarni bitta ko'rsataylik. Telefon nomerlarga keladigan bo'lsa, telefon nomerlarni ekranga yozib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqasizlar. Hasanboy bilan Husanboy nomerini qo'yib qo'yamiz. Ikkita nomer. Husanboy qani? Bo'ldi. Dastlabki xizmatlari qanaqa bo'ladi, ayting. Vodiy bo'yicha bitta olsa ham bepul-a? Yo, 5 ta ham. Yarimta olsa ham
Yarım tosi ham bepul, maladiz. Bunaqasi kamdan kam. Vodiy bo'ylab bepul. O'tgan safar Toshkentdan Arg'iga 10 tadan olganga shunaqa deyshuvdi. Toshkentdan Arg'iga misol uchun Toshkentgacha 10 tosiz bepul bo'ladi. Toshkentdan Arg'iga ham shunaqa, xudo xolasa qo'ldan kelgancha qilib berishadi. Xolasiz sog'liq tanlaysiz, xolasiz qo'shxor tanlashingizga bog'liq. Ana qo'zlar. Inshaalloh hammamizga nasib qilsin. Like bosib qo'yinglar, like bosmagan esdan chiqqanlar. Like bu bizga butun pul bermaydi, prosto nima deydi? Videoni tarqatishga yordam berasiz. Sog'liq tushadingizmi? Mana qara. Bu tishini eshitdi ekan tishi. Mana aga tishini men yetmay o'zi ko'rganlar tushunib olaveradi. Bu tishdan 4-sini yorganmi? 4-sini yoribdi. Bu hozir bolasi bormi yo'qmi? Bolasi bor aka. Bolasi bor-a buni? Buni bolasi bor. Mana. Qo'ylar qaranglar. Ana shuni shuncha ana shuni. Oldingizdan shuncha shuncha. Qo'chqormi? Yo sog'liqmi? Qo'chqor. Buni qarang. Faqat bo'yni bo'lmaydi rost. Jinni qarang, jinni. Sin jin. Yaltirayapti qo'ylar. Bular taralib, ishlov berilgan yo'q. Mana shu holatida tushgan joyida mana hozir qo'ldan olib chiqdik. Oldin sapalar mashitga tushirishadi. Hozir endi ozgina yog'mi yog'ib turgancha sira bu yoqqa olib kirib qo'yishgan ekan hovliga. Mana shu qo'ylarimiz. Mana qo'ylar qarang. Oh, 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 oh. Nima qilar qamoq bo'lasizlarmi? O'ylatamiz qo'y. Ha? Qo'y boqamiz. Qo'yni boqasizlarmi? Ha, bu mallarda zo'r. Onda yuraveringlar, yana sekin yana shaqqa ketaveramiz. Mana kichkina qarang. Ushalmay qoldi. Ushangcha shin? Hasanboy? Mana shu. Aha, ana shu shin ushangcha. Sog'liq shekilli u. Yo qo'chqormi? Qo'chqor, qo'chqor. Qo'chqormi? Kichkina u ekolik bo'lganmi, hali bo'lmaganmi? Buni qarang. Qo'ng'ir. Mana pardozlar bo'lgan yo'q aka. Pardozlar bo'lgan. Buni tarab aga nima qilib qo'ysiz, yaltiratib qo'ysiz bo'lmaydi, qanaqa ko'rinadi. Zo'r. Nasib qilsin. Hurmatli obunachilar, nima deysiz? Qanaqa? Choynab o'tgan tur oylik. Ha, o'rnaqalar-a? Ular hozir aytishyapti deb, kechas akalarimizdan so'rashyapti. Ha, sog'liqlarini oladigan bo'lsa hozir. Aha. Olib. Kuzga qochadi. Kuzga qochadimi? Ha, bo'ldi, mana shuni so'ramoqchi edim. Tushunarli. Alisher aka, kuzga qochadigan xudo xolasa. Hali ham meni bitta anaqa hamkasbim keladi. Xudo xolasa. Hozir kelisha olmadi ishda. Alisher aka, mana hozir kecha nima qiluvdik? O'zim ham aytdim, kuzga qochsa kerak bular, degandim. Mana kuzga. Husomga kelyapti, haqiqatdan chukamiz kelyapti mana. Marga, marga kelyapti. Valendis. Beshimo. Mana shu mashinada olib olib berishadi. Hozir ham dastavka qilib kelyaptimi? Yo'q, dastavka qilgan yo'q. Dastavka o'zining ishi bilan, ha? Xudo xolasa. Aytdik, nomerlarni Salohaga yozib qo'yamiz. Xudo xolasa kelinaveradi. Inshaalloh chiroyli qilib berishadi. Mana shu qo'ylar. Husomboy, Husomboy, mana haqiqatdan chukamiz mana. Assalomu alaykum. Sizlarni yaxshimi? Qalaysizmi? Rahmatingiz qalaysiz. Damlada turib oldingizmi? Ha, kelyapsizlar. Mana hurmatli obunachilar, aytganimizda nomerlar Salohada bo'ladi. Xudo xolasa. Yo, ekranga yozib qo'yamiz. Eng yaxshi ekranga ko'rinib turadi videodan boshidan oxirigacha. Ko'pchilik Salohada ham nima deydi? Salohadan topish olmay qolishyapti ekan, o'shaning uchun nimaga qo'yib qo'yamiz? Ekranga. Endi har doim ekranga qo'yishga harakat qilamiz. Mana shu qo'ylar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qo'ldan kelgancha hammasini, narxlarini birma-bir yozdik. Kelinaveradi. Hammaga omad, hammaning chorvasiga Allohim baraka bersin. Hammamizga shunaqa qo'ylarni boqish nasib qilsin. Qo'ralarimizda shunaqa qo'ylar kamida 100 ta bo'lsin. O! 12 yarimdan. Optimga 12 yarimdan kam bor deshti. Keyin bir jitti talashdik, 12 dan desiz bo'lmaydimi dedim. Bo'laveradi aka, 12 dan. Bo'laveradimi? Kami bor-a? Ha. Tanla. Ham bor. Ha, optimga olganga 12 dan kami ham bor. Keyin tanlab olishga chaqirsam 14 yarim dedi. 14 yarimdan demang, 14 dan desiz bo'lmaydimi desam, aka, siz obunachilaringiz uchun 13 dan ham kam baqi beraveraman deshti. Bo'laveradimi? Bo'laveradi. Ana o'zingiz oldingizdan o'tib oldik mana Husomboy. Haqiqatdan chukalarimiz. Arzoniga 20 ta olganga bitta bonus. Ha, 20 ta olganga bitta bonus, uni aytdik. Yangi yo'llik akamiz olgan, uni kommentariyga yozib yuboring, uni ko'rmaganman. Kecha Farg'onalik akamiz o'tgan safargi partiyada Farg'onalik akamiz olishdi, uni ko'zim bilan ko'rdim haqiqatdan. Unga qo'shib berdinglar. 20 ta olganga bitta bonus. Dastavkalari xudo xolasa o'zingizlardan-a? Bitta olganga ham, 10 ta olganga ham
Vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab bepul. Toshkent narxiga 10 ta narxiga, ha? 10 ta narxiga bepul. Kelishinglar, xohlasa. Yaxshi, shu hurmatli obunachilar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Inshaalloh hammamizga nasib qilsin.